Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqun. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni huzuringizga sunamiz. Qaynamizda qitinglar, ekranimizda bo'lsin. Taratqular Xitoyning Suriya rahbari haqidagi qaror loyihasini rad qilishi mumkinligini bildirdi. Amerikaning Suriya vaqtli hukumatining prezidenti Ahmad Shar'iy va Ichki ishlar ministri Anas Xattabni Birlashgan Davlatlar Tashkilotining terrorlik tizimligidan chiqarib o'tish va Hay'atut Tahrir ash-Shamga qaratilgan xalqaro cheklimlarni yengiltish uchun BDT Xavfsizlik kengashida jiddiy diplomatik tirishchilik ko'rsatayotganligi bildirildi. Al-Monitorning xabariga asoslanganda Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xavfsizlik kengashiga sunilgan Suriya prezidenti Ahmad Shar'iyga qaratilgan jazoni bekor qilish va Hay'atut Tahrir ash-Sham qurolli guruhiga yurgizilgan cheklimlarni yengillatish yo'nalishidagi taklif loyihasiga Xitoy qarshi chiqishi mumkin ekan. Xabarda buning sababining Suriya davlat armiyasidagi Uyg'ur qurolli qo'shini ekanligi, Xitoyning mazkur Uyg'urlarni terrorlik bilan ayblab kelayotganligi va ularni Xitoy uchun tahdid deb qaraydiganligi bildirilgan. Agar Ahmad Shar'iy BDT umumiy yig'inida so'z qilsa, bu 1967-yildan buyon tunji qatim bir Suriya davlat boshlig'ining xalqaro tashkiloti so'z qilishi hisoblandi ekan. Uning ismining jazo tizimligidan chiqarilmaydiganligi texi aniq emas bo'lib, ismi tizimlikda qolsa, uning safar qila olishi uchun alohida bir istisno berilishi kutilmoqda. Amerikaning Suriya alohida vakili va Anqara bosh elchisi Tom Barak BDTning hozirgi vaziyatda HTShni va uning rahbari Ahmad Shar'iyni qora tizimlikdan chiqarishga tayyor emasligini, ammo Shar'iyning sentabr oyida o'tkaziladigan BDT umumiy yig'iniga qatnashish uchun alohida bir ruxsat berilishini kutadiganligini bildirgan. Trump hukumati yaqinda HTShni Amerika hukumatining chet el terrorlik tashkiloti tizimligidan chiqarib o'tgan edi. Amerika parlament a'zosining Tayvan ziyorati plani Xitoyni bearam qildi. Xitoy Amerika parlament a'zosining Tayvanni ziyorat qilish planiga qarshi chiqib, Amerika hukumatining atalmish bir Xitoy prinsipiga rioya qilishi va Tayvan bilan rasmiy aloqalarni uzishi kerakligi haqida jar soldi. Xitoy Amerika parlamenti qurolli kuchlar komiteti raisi Roger Wikerning Tayvanni ziyorat qiladiganligi haqidagi xabarlardan keyin Amerika hukumatiga inkos qaytardi. Xitoy Mudofaa ministrligi bayonotchisi Jiang Bin Amerikaning bir Xitoy prinsipiga va ikki taraf orasida imzolangan Xitoy-Amerika 3 birlashma ahdnomasiga amal qilishini talab qildi. Jiang Bin Beijingda o'tkazgan axborot e'lon qilish yig'inida Amerika axborot vositalarida chiqqan parlament a'zosi Wikerning avgust oyida Tayvanni ziyorat qiladiganligi haqidagi xabarlarga munosabatli savolga javob berib, Amerikaning Tayvan bilan har xil rasmiy aloqa qilishiga qarshi chiqadiganligini ta'kidlab, dunyoda faqat birla Xitoy bor. Tayvan Xitoy zaminining ayrilmas bir qismi deb bildirdi. Jiang Bin yana Amerika hukumatidan Tayvan mustaqillik tarafdorlarini qo'llamaslik va'dasini o'rinlashni talab qilib, Amerikani Tayvan bilan har xil rasmiy aloqa va harbiy bog'lanishni uzishga chaqirdi. Jiang yana ilgirki tahdidlarni takrorlab, Xitoy armiyasining Xitoyning egilik huquqi va zamin butunligini qat'iy qo'g'dash uchun har vaqt yuqori sezgurlik holatiga o'tganligini so'zlariga qo'shib qo'ydi. Xitoy Filippinga Tayvan haqida tahdid soldi. Xitoy rejimi juma kuni Filippin prezidenti Ferdinand Marcosning Tayvan haqidagi yaqinqi so'zlariga inkos qaytarib, o't bilan o'ynashdan saqlanish haqida tahdid soldi. Bu inkos Filippin prezidentining Xitoy bilan Amerika o'rtasida Tayvanga doir har qanday bir to'qinish yuz beradigan bo'lsa, davlatining buningga parvosiz qarab tura olmaydiganligini bildirganidan keyin o'tirg'a chiqdi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi e'lon qilgan bayonotida dunyoda faqat birlik Xitoyning borligini, Tayvanning bo'lsa Xitoyning ayrilmas bir qismi ekanligini da'vo qildi. 世界上只有一个中国，台湾是中国领土不可分割的一部分。 Marcos Hindiston ziyorati jarayonida qilgan so'zida Tayvan bo'g'izida yuz beradigan har qanday bir to'qinishning darhol insoniy bir krizisga aylanib ketadiganligini, davlatining o'z fuqarolarini tarqoqlashtirish uchun barliq imkoniyatlarni safarbar qilishga majbur bo'ladiganligini bildirgan edi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi Tayvan masalasining Xitoyning ichki ishi ekanligi, Filippin rahbarlarining bir Xitoy siyosatiga qat'iy amal qiladiganligini aniq bildirganligi, biroq hozir bu va'dasidan yenib olib, xato ham qudratquli xarakterlik so'z harakatlarini davomlashtirayotganligi haqida jar soldi.
Hörmətli görürmənlər, şuna qılıb bugünkü xəbərlərimiz bu yerdə axırlaşdı. İnşallah ətiki proqramımızda görüşkəcə aman bolğaysızlar. Assalamu alaykum və rahmetullah.